Bismillahirrahmanirrahim. Allohim mana boshlagan ishlarimiz xayrli bo'lsin, barakatli bo'lsin. Mana shu yoshlarimizga, kattalarga yurgani mana piyodalar yo'lagi qilib bugun ish boshlandi xudo xolasa. Mana ana ishlarimiz anjolari sog' bo'lsin. Umrlar uzun bo'lsin. Qo'shqanlarni qo'sha qarishsin. Ilohim bola chaqani ordan ko'rsin. Bu xizmat qilganlar itoatlaringiz anjolari sog' bo'lib, degan xizmatlarning ajrini Xudoyim ortiq bilan berishni ro'zi nasib aylasin. Allohu akbar. Hurmatli yurtdoshlar, mana shu maktabimizni oldi. Mana shu yonida 2,5 metr yo'lagimiz bor. Mana ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa buni mana mahallamiz tadbirkorlari, ehsonga qodir insonlari tomonidan mahallamiz o'zimiz shunga uyushib, shu ishni boshlandi. Xudo xolasa mana ustalarimiz ishni boshlashyapti. Mana duolarni oldik. Xudo xolasa yurtdoshlarimiz duo qilib turasizlar. Mana shu ishlarda amalga oshirib farzandlarimizga xavfsiz qilib yo'lak qilamiz. Xudo xolasa endi texnika zamonida yashayapmiz. Ana o'zgandan keyin bolalar maktabga qaytsa, ana yo'lda mashina ko'p bo'ladi. Ishga ketishgan paytda maktabga ham kelishgan bo'ladi. Shu uchun mana shu yerda yo'lda Xudo xolasa 600 metr uzunlikda yo'limiz bor. Mashina amalga oshirishni ishga tushdik. Xudo xolasa kuzatishda davom etasizlar. Biz chiroyli qilib yoritib boramiz. Davlatimiz tomonidan juda ko'p ishlarni amalga oshirib berishdi. Ichki yo'llarimiz asfalt bo'ldi, elektrlashtirishdi. Ichimlik suvlarimiz tushyapti. Mana bu mana Qo'shtepa tumani 21-o'rta maktab oldidagi mana shu yo'lni farzandlarimizga chiroyli qilib yaratamiz. U naryoqda 5-bog'chamiz ham bor. Shu xavfsiz qilib beramiz bolalarimizga. Kuzatishda davom etasizlar. Men bu yerda bo'layotgan ishlarni barchasini yoritib boraman. Mana ehson qilgan akalarimiz, mana bitta akamiz hozir yerda 2 tonna ehson qildilar, semonni olib berdilar. Hozir yana bitta akamiz 12 1 tonna yana semon ehson qildilar. Alloh rozi bo'lsin ehson qilganlar. Xudo xolasa mahallamiz bu ishlarga befarq emas. Sog' bo'linglar. Kuzatishda davom etinglar. Ishlar ustalar chiroyli qilib olishyapti. Tanijonlari sog' bo'lsin. Mana hozir ko'rsataman sizlarga. Ishlar chiroyli olib borilyapti. Mana chiroyli qilib chiqyapti stashkalarimiz. Chiroyli chiqyapti. Zo'r, mana Xudo xolasa. Bolalarimiz mazza qilib mana shu yo'ldan bexavotir harakatlanishadi. Usta bolalar tanijoni sog' bo'lsin. Ukamiz jumonda mana pesa yo'qson qilishdi. Alloh rozi bo'lsin. Yana bo'ldi. Bo'ladi. Ag'ini o'rnandalaqqa. Ketyapmiz bag'alariga. Xudo xolasa zo'r bo'ladi, chiroyli qilamiz. Ehson qilayotganlar. Hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Siz bizdan shu ishlar qoladi-da. Bu ishlar Qo'shtepa tumani, Shahartepa mahallasida amalga oshirilyapti. Farzandlarimiz uchun trotuar yo'li qilinyapti. Kuzatishda davom etaverasizlar. Hech kim befarq bo'lmayapti. Mahallamiz yaxshi, Xudo xolasa. Anajolaring sog' bo'lsin. Yürü. Mana deb kelyapti. Juda chiroyli chiqyapti.
Ko'ryapsizlar, zo'r trotuar bo'ladi. Mana shu usta bolalar haqiga duo qilib qo'yasizlar yurtdoshlarimiz. Mana shu yerda ishlashyapti, mana chiroyli qilamiz. Hozir mana shu yerga kelganimizdan keyin bir tomonimiz bitadi, ozgina qoldi. Keyin bag'aga o'tamiz. Duo qilib turasizlar mahalladoshlar, yurtdoshlar. Semonlarimiz mana kelyapti. Xudo xolasa mana bitta akamiz bir tonna semon ehson qilib jo'natib yuboribdilar. Manaki yana bitta akamiz jo'natdilar. Uni usta akalarimiz ishni boshlashdi. Hurmatli yurtdoshlar, bizning mahallamizda mana shunaqa beton quyilgan birgada ukalarimiz bor. O'zlarini biz bergan tashabbuslarni qo'llab-quvvatlab mana shu ishlarni amalga oshishida yaqindan o'zlarining yordamini berishyapti. Güzel joylarni tayyorlayapmiz mana. Xudo xolasa mana shunday 600 metrdan uzoq maktab bolalariga, mahallamizni odamlariga mana shu yerdan chiroyli trotuar yo'l qilib boryapmiz. Faqat shu ustalar ukalarimizni haqqiga duo qilib qo'yasizlar yurtdoshlar. Sizlar ham o'zlaringizning mahallalaringda shunaqa joylar bo'lsa, o'zlaring tashabbus bildirib, o'sha mahallalaringda ehsonga qodir, tadbirkor, faol insonlar bor. Shunaqa insonlar bilan bir maslahatlashib, shunaqa ishlarni homiylik yordamida bitkisa ham bo'ladi. Mana shu ustalarning haqqiga duo qilasizlar, hurmatli yurtdoshlar. Kuzatishda davom etinglar, biz yoritib olamiz. Semonlarimiz kelyapti mana. Ikki xonimiz bir tonna mana semon ehson qilib berib yubordilar. Alloh rozi bo'lsin. Mana ko'rib turibsizlar. Bitib kelyapti mana bog'dan, xudo xolasa. Bugun endi baxt tomoniga o'tamiz. Mana hozir ustalarimiz iplarini tortib olib borishyapti, xudo xolasa. Bugun o'sha bog'chani oldiga o'tamiz. Duo qilib turasizlar, mahalladoshlar. Kim ehson qilgan bo'lsa Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa oz qoldi marralarimizga. Qarang yo'lda 2,5 metrlik chiroyli mana aholimiz uchun trotuar. Kuzatishda davom etinglar. Ishlarimiz qizib, ustalarimiz astoydil olyapti. Mana kecha qilgan bitgan joyga mana suvlarni sepyapmiz. Yaxshi qatish uchun chiroyli qilib mana bo'lyapti. Mana rais boy ham keldi. Mana kelishyapti mana deb boshladi, xudo xolasa. Mana ustalarimiz olyapti mana. Chiqalmay qolasiz. Ustalarimiz duo qilasizlar. Xudo xolasa. Chiroyli qilib mana trotuarlarimiz bityapti. Hurmatli yurtdoshlar, bularni haqqiga duo qilasizlar. Tanzonlari sog' bo'lsin. Hasharga kelinglar. Hasharga kelinglar. Jadallar. Farzandlarimizga bo'lyapti mana shu narsalar. Xudo xolasa mana shu ishlarni zo'r qilib bitkizamiz-da. Bu qilayotgan ishlarimiz yurtboshimizni olib borayotgan ishlarga ozgina bo'lsa ham agarda foydamiz tegayotgan bo'lsa, shu yurtboshimizni ishlarini amalga oshirib oshida mana o'zimizning mahallamiz bilan yelkadosh bo'lib bu gullab yashnashiga o'zimizni ham hissamizni qo'shishimiz kerak-da, hurmatli yurtdoshlar. Mana yana ustalarimiz kelyapti. Mahalladoshlarimiz, ustalarimiz chiroyli qilib olishyapti. Kuzatishda davom etinglar. Orda boramiz. Mana semonlarimizni olib kelib berishyapti. Ehsonga qodir aka-ukalarimiz. Tanijonlaring sog' bo'lsin. Kuzatishda davom etaveringlar. Yoritamiz hammasini. Ishlarimiz davom etyapti. Ustalar astoydil
ustalarimiz ağda quyishyapti. Bitta 5 ta 6 tasi. Bu holada qaranglar, yo'lda chiroyli bo'layotganini qaranglar. Bu holada bu yerdan maktabga, bog'chaga yo'l bo'ldi, yo'l. Yo'l. Orqa tomonni ko'rsataman sizlarga. Mana zo'r. Xudo xolasa oz qoldi. 100 metrdan keyin xudo xolasa semonlar mana kelyapti. Xudo xolasa beparvo bas mahalladoshlarimiz zo'r. Bunaqa ishlarda amalga oshiramiz. Usta bolalar olyapti. Mana maktabimiz bo'ladi. Maktabimiz zo'r, xudo xolasa. Buni oldida mana shu trotuar zariladi. Shuni qilyapmiz. Mana bu ishlarda mana mahalla raisining o'zi tepasida turibdi. Mana bu yerda akalarimiz hammalari xizmatda. Tanajonlari sog' bo'lsin. Yo'llarimiz bityapti. Mashina ishlaqsiz, maza qilasizda. Yurtdoshlar. Mana davom etyapti. Biz mana hozir Qo'shtepa tumani, Shahartepa mahallasi 5-davlatgacha maktab ta'limi oldiga yetib keldik. Bu bog'chamiz bo'ladi. Xudo xolasa narigi maktabimiz oldi bo'ldi. Mana hozir ko'ringlar. Mana yo'llarimiz juda chiroyli bo'lib, mana bitib kelyapti. O'shadan Xudo xolasa mana jonlaring sog' bo'lsin. İşlerimiz davom etyapti. Ustalarimiz o'tirishibdi. Charchashdi. Xudo xolasa bularda ajri bor. Mana mahallamiz, ana katta yo'limiz. Endi mashinalar ko'p. Mana yo'llarda endi Xudo xolasa maktabga, bog'chaga endi mana shu yangi qilib bergan trotuarimizdan harakatlanadi. Sizlarga ko'rsataylik. Chiroyli bo'lyapti ishlar. Mana yo'llar. Ustalarimiz hammasi qilishyapti. Xudo xolasa mana 6 metr qoldi. Bu videoda ko'rganlar doim tanajoni sog' bo'lsin. Mana ishlarimiz Xudo xolasa yakunlandi. Maqsadimizga yetdik. Sog' salomat bo'linglar.